Assalomu alaykum, akalar, ustalar. Yangi razmerlar keldi. 2 ga 1.70. Mana kattaligini ko'rib turibsizlar. Ikkala yonda ochilish eshiklari bor. Lego brendidan choklari ham juda chiroyli kelgan. Mana ko'rib turganlaringdek. Oynasi 2 qavat. Qolgan razmerlardan ham bor. Xudo xohlasa, uni bemalol ko'rishlaring mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, 950 mingdan. Dorilangan, terlamaydi oynalari, 2 qavat bo'lgan, oynasi to'liq. Germetik qilingan. Xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi, hammasi joyida. Kelinglar, ko'ringlar, xudo xohlasa razmer tushsa, yana bundan ham ko'ra yaxshiroq narxlarga kelishtirib beramiz, xudo xohlasa.